Oğlum, biror narsa yeysanmi? Boya yaxshi ovqatlanmading. Ha? Choy damlab kelaymi? Qo'yavering, oyjon. Ishtaham yo'q. Sen to'yib ovqatlanishing kerak. Qara ozib ketyapsan. Oyjon. Yaxshiyam siz borsiz. Doim men haqimda qayg'urasiz. Xudo shuning uchun onalarni yaratgan bo'lsa kerakdi. Sizni juda yaxshi ko'raman. O'zim o'rgilay. Men ham seni yaxshi ko'raman. Opang ikkalang meni qanotimsizlar. Yaxshi ham borsizlar. İnsan hayatta kimgadir suyanıp yaşaş gerek bolam. Bu masa egilip, kaddi bükülüp kaladı. Bolam, Allah senge şifa versin. Bugün cüdayam iş köp oldu. Çarçap gettim. Nimasini aytasan, basım ham kuchliydi. Şu iş xonada işlagim kema yaptı. Uydagilarim ham, dadam ham qarshilar. Oyligi ham yaxshimas. Agar boshqa ish topsam ketaman bu yerdan. Shukr qilsang-chi. Voy nima, shuncha ishlaganingdan keyin puli yaxshi bo'lmasa ishlaging kelmaydi-da. Bu gaping ham to'g'ri. Menga qara, Mirfayoz ishlari yaxshimi? O'qishi bitirib, restoran ochganmishmi? Bilmadim. O haqida hech narsa bilmayman. Mendan so'rama. Voy, nimaga endi? Xuddi ichingdagini bilmasam ekan. Axir unga befarqmasan-ku. Hammasi tugagan. Boshlamasdan oldin tugagan. Munosabatlarimizga oyisi juda ham qattiq qarshilik qildi. Nega bunday qilganlarini ham bilaman. Mirfayozni ayblamayman. Ayblamaysan, lekin sevasan-a? Iltimos, bu haqida gaplashmaylik. Menga qara, bunaqa yigitni umuman topolmaysan boshqa. Sen qayerdan bilasan? Xudo biladi, topish yo topmasligimni. Ha, mayli, aytdim qo'ydim-da, o'zing bilasan. Tezroq yur. Xo'p. Oyi. Uydamisizlar? Opa. Voy. Nima bo'ldi Sardor senga? Yaxshimisan? Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Yaxshimisan? Yaxshi. Yaxshiman. Sardor, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yaxshi, opa. Yuzimni yumoqchi edim. Yuragim siqib qoldi. Qo'llarim kuchsizlanib yiqilib tushdim. Oyim bozordan kelishini kutmabsan-da. Biror narsa bo'lib qolsa nima qilardik? Qachongacha opa? Qachongacha bu kasallik bilan yashayman? Unday deyman. Hali sog'ayib ketasan, ko'rmagandek bo'lib ketasan. Oyim ikkizini ham qiynab yubordim. Yo'q. Sen bizga keraksan. Men seni yaxshi ko'raman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Shunaqa gaplar. Qara, yarashibdimi? Voy, chiroyli ekan. Qayerdan olding? Qimmat bo'lsa kerak-a? Ha, yigitim sovg'a qildi. Aytuvdim-u, tanishib qoldim deb. Bir pasta sovg'a berdimmi? Nima, arzimaymanmi? Arzisan, dugonajon. Lekin bu qimmat bo'lsa kerak-a? Yana nima niyatda berdi-u? Senga aytmasam bo'lmaydi. Ichimda saqlab yura olmayman, to'g'risi. Qani ayta qolimda. O'sha yigit menga turmush qurishni taklif qildi. Rostdanmi? Hmm. Hali yaxshi tanimaysan-ku.
Onu soruşturayım mı? Bilmedim. Hiç narsa hakkında oylagim keme yaptı. Namazını soruşturaman. Oyum gaitgen bosam. Uyumge soğucu cönetemen degen bosa. Oyum gaitdim. Tekisil işleşim maitmen iltimaz. Ulage dukanda işleyman de baittim. Doğrusunu ayta vermem sen de. Uyaldım. Tekisil işleyman de miyman o? Turmuş hakkında ciddi yapırdı mı? Albatta. Sen aldı miyman o dükkanı can? Şu gap baytgenlerden beri özümge kelamıyman. Keçeler uxlamazdan çıkaman. Yaxşı. Yaxşılap oylap gör. Turmuş bir umurlik boyga. Bu boyga de yutkazı bo'lmaydi. U omadli. Pulu bor, biznesmen. Hamma narsasi bor. Xohlaganimni beradi. Menga vaqt ajratadi. Yo'q demaydi. Seni o'qitaman deb va'da berdi. Xohlagan o'qishimga olib kirib qo'yadi. Ha, yaxshi. Xursandman sen uchun. Rahmat. Alo. Assalomu alaykum, ustoz. Uzr, domla. Hozir kontrakt to'lab o'qishga sharoitim yo'q. Yana ustiga ustak tayinli ishim ham yo'q. Bo'lmasam ham ishlab, ham o'qirdim. Bir amallardim, lekin hozir umuman ilojim yo'q. Nachora, taqdir ekan. Agar peshonamda bo'lsa bir kun o'qirman. Iltimos, meni holatimni tushunishga harakat qiling, ustoz. O'qimayman. Meni tushunganingiz uchun rahmat. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Nimaga telefon nomidi bu? Nima qilsam ekan? Voy, dugona jon. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Rosa telefon qildim senga, tusha olmadim. Telefonim sumkamda qolib ketibdi. Yaxshimisan? Nega ishga kelmading? Bu yerda endi ishlamayman, ishdan bo'shadim. Hozir ariza yozib chiqdim. Nega? Boshqa ish topdingmi? Yo'q, ish topmadim. Men turmushga chiqyapman. Yo'q. To'yni ham tezlashtirdik. Rostdan. Buncha tez? Hech narsa aniqmasi shekilli. O'zlari shuni istashdi. U bilan baxtli bo'lishingga ishonasanmi? Bilmadim. Ammo ularga desam yaxshi yashayman. Uy joyim, mashinam, oddiy manaqa tekstilni ishlab yurmayman. Qo'lim istagan joyga yetadi. Ota-onamni ham ko'ndirdilar o'zlari.
Men de kız şunaqa yigitga tegmasa kim ketayadi, Sevar? O'zing bilasan. Seni juda sog'inarkanman-da. Jinnivoy, uzoqqa ketayotganim yo'q-ku. Turmushga chiqyapman, xolos. Baxtli bo'lding, onajon. Rahmat. Endi kim bilan sirlashaman? İstegen paytımda telefon kulağmasam. Yoningda ering bor bo'ladi-ku. Bilasan mı? Turmush o'rtog'im to'y xarajatlarini hammasini o'zlari ko'tarmoqchilar. Mendan ham, oilamdan ham hech narsa talab qilmayaptilar. Mard yigit ekan. Hozirgi vaqtda puli ko'p odam mard bo'ladi. Haligi yigitim juda ham katta biznesmen. Mendan hech narsa talab qilmaydi. Puli bor. O'zlari aytdilar, xohlagan joyimga sayohatga bormoqchilar. Shunaqa. Muhimi, u seni sevsin, tushunsin. Doim qo'llab-quvvatlasin. Boylik ikkinchi darajali. Qiziqsan-da, Sevar, juda ham. Meni sevgan uchun shunaqa qilyapti-da. Boshqa qizlarga qilib yurgani yo'q-ku. Bu kunlarni bir umr orzu qilganman, bilasanmi? Nima ham derdim? Baxtli bo'l. Lolagina, sen uchun xursandman. Rahmat. Oya. Voy, o'g'lim, nega o'rningdan turding? Vohma qilur men, oya. Ancha yaxshiman. Hali senga turish mumkin emas, bolam. Bor o'rningda yot, bor. Yo'q. Hozir senga quvvat kerak-da, bolam. Bora qol. Oya, men yaxshiman. Ey bolam, qo'lim kaltalik qildi. Seni yaxshi davolata olmadim. Agar dadang tirik bo'lganda bunchalik qiynalmasdik-da. Opang ham qiynalib ishlayapti, bolam. Buning ustiga o'qishi bor. Bilasan, eplash juda qiyin. Oya, meni deb shunday bo'lyapti, to'g'rimi? Yo'q. Davolanishimga pul ketadi deb o'zingizni qiynamang. Hali sog'ayib ketarman. Xudodan har kuni shuni so'rayman-ku. Faqat seni sog'lig'ingni so'rayman, bolam. Seni joning og'rib tursa, men qanday yashayman? Meni o'ylayverib, siqilmang oyijon. Qaysi ona o'z farzandini o'ylamaydi, o'g'lim? Sen sog'aysang bo'ldi. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Ke bola. O'zim o'rgilay. Oyijon. O'zim o'rgilay. Sevara, to'xta. Shoshma, Sevara. To'xta sen-chi. Sevara. Shoshma, aka. U bu narsa deb ket. Indamay ketma. Nima deyishim kerak? Nima? Muhabbatimizni shunaqa arzonga sotib ketaverasanmi? Ota-onangiz turmush qurishimizga rozi emas. Ularni norozi qilib menga uylansangiz, baribir baxtli bo'la olmaysiz. Sevara, lekin seni yaxshi ko'raman. O'zimizni qiynamaylik. Ey, sen qiynalmayapsan? Men azob chekayapman, faqat o'zim. Tushunyapsanmi shuni? Taqdirimizga bitilmagan muhabbatni orzu qilmaylik. To'xta. Men uylanyapman.
to'yga taklifnoma jo'nataman. To'yimga sovg'a bilan kelarsan. Bolam, bolam, bo'ldi, bo'ldi, tinchla, tinchla, tinchla. Hozir. Sevar, Sevara. Qarasang-chi, ukang nimasi qochdi, qayerdasan? Sevara. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir o'tadi, hozir o'tadi. Yana dorisini olib kel, ukangni dorisini olib kel, bor. Hozir. Hozir, hozir. Hozir bolam, hozir o'tadi, hozir o'tadi. Hozir. Bo'l tez, Sevara. Hozir. Xudoyim ey. O'zing shifo ber. Ma, iç bolam, iç. Hazır, hazır. Bo'ldi, o'tadi bolam, o'tadi. Bo'ldi bolajon. Ukajon, o'tib ketadi. O'tadi, hazır. Hazır o'tadi. Tinchlan, tinchlan. Meni qo'rqitma bolam. Yo'q, turma, turma, tur, to'xta. Chuqur, chuqur, chuqur nafas ol. Ol, og'zingni och. O'zingga kim? Ukajon, meni qo'rqitmagin. Oyi. Qo'rqma sen, qo'rqma. Oyi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'rqitma meni. Bo'ldi. Tichla, tichla. Hozir tichla, hozir tichla. Hozir o'tadi, hozir o'tadi. Sen qo'rqma qizim, sen qo'rqma. Albatta yaxshi bo'ladi. Menga qara. Albatta yaxshi bo'ladi, bolam. Qo'rqma. Charchab ketdi. Ey Xudoyim, bu nima ko'rgulik? Oyi, bo'ldi, siqilmang. Tinchlaning. Ming la'nat. Ming la'nat. Ukangga homilador vaqtimda otang bilan qattiq janjallashgandik. Buni hali shu paytgacha hech kimga aytmaganman, bolam. O'sha paytda otang bir zavodda ishlardilar. Katta lavozimda edilar. Unga tuhmat qilishdi. Lavozimdan bo'shatishdi. U birdaniga o'zgarib qoldi. Unga qattiq ta'sir qildimi? Jizzaki, Qaysar hayotda umuman umidsiz bo'lib yashadi. Bu tashvishlar homilamga qattiq ta'sir qilgan ekan, bolam. Ukang tug'ma yurak kasali bilan tug'ildi. Ustiga esa qara. Tutqanog'i ham battar avj olib ketyapti. Bir kuni otang
uydan çıkıp kaytıp gelmedi. Onu rasa küttüm. Kıdırdım. Kemedi. Şunda bildim ki o hambasından vazgeçken eken. Bizni taşlap gitken eken kızım. Ah, şunaka. Takdir eken. Sizlarni yolg'iz o'zim katta qildim. Agar qo'lim kaltalik qilmaganda ukangni davolatardim qizim. Sen ham o'qishingni tashlamasding, ishlamasding. Bola jonim. Bo'ldi oyi. Ko'p siqilmang, hammasi yaxshi bo'ladi hali. Mayli edi. Nima bo'lsa ham chidardim. Faqat bu kasal bo'lmasaydi. Ukang sog' bo'lsaydi. Oyi, ko'p urinmang, iltimos. Meni bir narsa tashvishga soladi-da, bolam. Mabodo otang qaytib kelsa, bizni ko'zimizga qanday qararkin, a? Siz bizga hali keraksiz. Yaxshi ham sizlar borsizlar bolam. Yaxshi ham ukang bor, sen borsa qanotlarim mani. O'zim o'rgilay. Mijozlarga yaxshi qarayapsizmi? Hammasiga yaxshi qarayapsiz. Kamchilik yo'qmi? Xavotir olmang. Hech qanday muammo yo'q-a? Yo'q, yo'q, muammo yo'q, xavotir olmang, hammasi yaxshi. Bor, ana u mehmonlarga. Xo'p bo'ladi. Dadasi, shoshmay turing, gapim bor sizda. Shunchalik zarurmi? Endi agar zarur ishingiz bo'lsa, boshqa payt gaplashamiz. Yo'q, hozir gaplashib qolaylik. Keyin ish paytida xotinimni qanday gapi bor ekan deb o'ylab yuraman. Qani, o'tirchi. Xo'sh, nima gap? Dadasi, men topgan qizga hali ham javobingizni aytmadingiz. O'g'ling bilan yaxshilab gaplashib oldingmi? Yo'q hali. Endi gaplashmoqchiman. Birinchi sizdan maslahat so'ray degan edim. Ha, ota bo'lib siz ham o'g'lingizni ko'ngliga quloq soling. Sen uni ko'ngli kimdaligini bilasanmi? Oy, yana shu gapmi? O'sha qizni oilasi bizga to'g'ri kelmaydi. Menga qara. Kim to'g'ri kelish kelmasligini faqat yaratgan biladi. Sen o'zi qachondan beri odam tanlaydigan bo'lib qolding? Dadasi, qizishmang. Ularni aslida qanaqaligini bilmaysiz-ku. O'sha qizning onasi yaxshi ayol bo'lganida eridan ajrashmasdi. Ey, menga qara. Kimnidir gapirayotganingda sal buni o'ylab gapirgin. Bundan keyin quruq to'xmat yoki g'ibat bo'lib qolmasin. Jahlis buncha tez dadasi. Bitta gap gapirib bo'lmaydi sizga. Men o'g'limizning baxtini o'ylayapman. Baxtini o'ylasang, tuyg'ularini ham hisobga olgin. Bo'pti. Ish yuzasidan telefon qilishyapti. Keyin gaplashamiz. Alo. Men tirik ekanman. O'sha qizni kelin qilmayman. Mana bu gul sizga. Rahmat. Arzimaydi. Lola. Hamisha shu gullardek ochilib yuring. Gul uchun katta rahmat. Lola.
Aslida meni ko'nglim kimdaligini bilasiz. Siz uchun buning ahamiyati bormi? Lekin ota-onangiz uni kelin qilmayapti-ku. Lekin men bir umr uni sevib yashayman. Nahotki muhabbatingizga yetisha olmaysiz ham uni unutolmasangiz. Bu tuyg'ular hammaga azob beradi. To'g'ri. Lekin tuyg'ularni boshqarib bo'lmaydi. U o'qishni tashladi. Nima? Bu gullar nima gap keldingiz? Yaqinda to'yimiz bo'ladi-ku. Shuncha gapdan keyin-a? Bilasizmi? Hammasi bir kun tugaydi. Va ertasiga biz turmush quramiz. Nikohdan keyin yangi hayotimiz boshlanadi. Ishonmayman. To'g'ri. Men sizni yaxshi ko'raman. Qalbimda siz ismingiz yozilgan. Lekin nima ham qilardim? Siz meni sevmaysiz. Ey, men to'y kuni uyingizga kiyov navkarlarni boshlab borsam bo'ldimi? Tayyorgarligingizni qilavering. Opa, o'g'lingiz ahvoli biroz og'ir. Zudlik bilan shifoxonaga yotqizish kerak. Uyda muolaja qila qolaylik. To'g'risi, hozir imkoniyatimiz sal yo'qroq. Cho'ntagimiz ko'tarmaydi-da. Xudo nasib qilsa keyinroq davolatarman. Siz bu yoqdan xavotir olmang. Hamma xarajatlar to'lanadi. Nima? Qanaqasiga? Kim to'laydi? Opa, bu hayotda yaxshi odamlar bor. Savob ishni sevuvchi insonlar bor. Faqat ularni duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Umringizdan baraka toping, doktor. Bolalarim uchun albatta men ham ishlayman, lekin hozir o'g'limni yolg'iz qoldira olmayman. Qizim ham o'qiydi, ham ishlaydi-da. Tushunarli. Opa, siz bu yoqdan xavotir olmang. Ertaga shifoxonaga yotqizsangiz, doim bizni nazoratimizda bo'ladi. Siz umuman xavotir olmaysiz. Qiynalib yurmaysiz. Siz ertaga shifoxonaga boring. Men o'zim sizga yo'llanma yozib beraman. Rostami? Bolam to'liq sog'ayib ketadimi? Albatta. Hammasi Allohdan. Siz yaxshi niyat qiling. U albatta sog'ayib ketadi. Umringizdan baraka toping, doktor. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog'ayib ketsin. Rahmat, doktor. Sevara, Sevara, to'xta. Nimaga o'qishni tashlading? Bu meni shaxsiy hayotim. Iltimos, unga aralashmang. Sevar, o'qishni tashlashing shart emas. O'zim yordam beraman. Ey, ariza yozgan bo'lsang, qaytib ol. Yur, institutga boramiz. Yur. Mirfayoz aka, nega bunday qilyapsiz? Endi meni unuting. Hayotingizdan chiqarib tashlang. Ey, bu boshqa masala.
Hozir gap seni o'qishing haqida ketyapti. Kerakmas. O'qishni istamayman. Aldamagan. Axir qancha harakat qilganingni bilaman-ku. Kechalar uxlamasdan imtihonlarga tayyorgarlik qilganlaringchi. Ha? Hayotni undan ham katta imtihonlari bor ekan. Sevara, men seni tashab qo'ymayman. Yordam beraman. To'g'ri. Ota-onam rozi bo'lishmadi. Ularga qarshi chiqa olmadim. Lekin bu degani odamgarchilikni yig'ishtirib yordi degani emas-ku. Ey, men senga inson sifatida yordam bermoqchiman. Tushunyapsanmi? Har qanaqa yordamning ortida manfaat bo'ladi. Bir o'zingiz butun dunyoga qarshi chiqa olmaysiz. Ey, sen kurashmayapsan. Meni tinch qo'ying iltimos. Yonimga boshqa kelmang. Sevar. Sevara. Hammani to'yga aytyapmiz. Hali shunaqa chiroyli dang'illama to'y qilayki. Shu desang, o'g'limi to'yiga deb qancha tayyorgarlik ko'rganmiz. Kazo-kazo artistlarni chaqiramiz. Hamma qarindosh urug' hammasini chaqiramiz, xudo xolasi. Bo'pti, yana gaplashamiz. Xo'p. Assalomu alaykum. Marhamat xo'jayin. Rahmat. Yaxshi o'tiringlar. Ha, o'g'lim, nega kayfiyating yo'q? Oyi. Bilib turib so'raysiz-a? Mirfayos, bolam, yana o'sha mavzuni ochyapsanmi? Indamasam, o'sha kambag'al qizni bizning xonadonimizga kelin qilib olib kelmoqchimisan? Oyi, kambag'al bo'lish gunoh emas-ku. Nimaga odamlarning cho'ntagiga qarab baho berasiz? Ha? Sen bilan bu haqida ko'p gaplashganmiz. Bizni qara, o'zimizga obro'yimiz bor. Mana shunaqa katta restoranni boshqaramiz. Sen aytgan qiz ofitsiantkalikka ham yaramaydi. Oye, nimaga Sevarani qabul qila olmayapsiz? Nimaga bunchalik o'zgarib ketgansiz, oyi? Men tushunmayapman. Mirfayos, men seni baxtli bo'lishingni xohlayman. Axir, men sevganim bilan baxtli bo'laman, oyi. U oila bizga to'g'ri kelmaydi. Nega tushunmaysan shuni? Ular ham odam, oyi. Yo nima? O'rtada biz bilmaydigan yana qanaqadir sir bormi? Siringlar bormi? Ha? Yo'q. Hech qanaqa sir yo'q. Mana taklifnoma. To'yingami? Tabriklayman, dugonajon. Juda ham xursandman. Dugonajon, xursand bo'lishing ozgina erta. Nega? Taklifnomani o'qib ko'r. Nega tushunmadim? O'qi, o'qi. Kiyovning ismi Mirfayozmi? U menga sovchi qo'ydi. To'yimizga kelasanmi? Nahotki shunchalikka bording. Sendan buni kutmagandim. Nimani kutganding? To'g'risi bu haqiqatni qachon aytishni o'ylab yurgandim. Sevar, endi Mirfayoz meniki bo'ladi. To'yingiz yaxshi o'tsin.
Nima? Shu gapni sen aytyapsanmi? Nega hayron bo'lyapsan? Haqiqatni eshitib isyon qilasan. Butun dunyoga, olamga jar solasan deb o'ylagandim. Aksincha. Taqdirga tan beraman. Sevgim baribir meniki bo'lmaydi. Qalbimdagi birgina ishq dardim ham shu. Menimcha bir umr shu dard bilan o'tsam kerak. Senga esa faqatgina baxt tilayman. To'xta. Endi biz dugona bo'lmaymizmi? Nima bo'lgan taqdirda ham sen meni dugonam bo'lib qolasan. Xayr. Oye, siz nimandir yashiryapsiz? Aytdim-ku senga. Hech narsani yashirayotganim yo'q. Xo'p, unda nimaga baxtimga to'g'anoq bo'lyapsiz, oya? Men seni baxtingni o'ylayapman. To'g'risini aytsam, men Fayozani yaxshi taniyman. Qanaqasiga? U meni talabalikdagi dugonam bo'lgan. Biz bitta texnikumda o'qiganmiz. Oramizda shaxsiy muammolar bo'lgan. Xullas men uni yomon ko'rib qolganman. Ha, demak, o'sha adovat sababli meni sevariga uylanishimga rozi bo'lmayotgan ekansiz-da. Tushunarli. U meni sobiq dugonam edi. Endi quda sifatida uni qabul qila olmayman. Hamas tushunarli oya. Nimaga buni oldinroq aytmadingiz? Aytganim bilan nima o'zgaradi? O'tmishni ortga qaytarib bo'lmaydi. Lekin bir umr adovat bilan yashash mumkinmi oya? Oringlarda qanaqa muammo bo'lgan bilmadim-ku. Lekin vaqt hammasini davolaydi. To'xta. Qayerga? Qayerga ketyapsan? Oya, siz qilgan xatolarni to'g'rilashga ketyapman. O'g'lim, nima qilmoqchisan? To'xta. Nima qilsam ekan, a? Hozir. Hozir, hozir. Voy. Hakima. Yaxshimisan, Fayoza? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Fayoza, qara orada shuncha vaqt o'tibdi. To'g'ri. Vaqt tez o'tyapti. Meni uyimga qaysi shamol uchirdi? Men sendan kechirim so'ragani keldim. Shuncha yil o'tgandan keyinmi? Aslida biz gina saqlasak ham, saqlamasak ham yillar o'taveradi. O'zing ayt. Mendan xafa bo'lib yashaganingdan nima o'zgaradi? Qaytanga
bolalarımızı baxtsız qıp qoyapmız. Oye, nima bo'lganini tushuntirib berasizmi yo'qmi? Biz oyiz bilan bir yigitga ko'ngil qo'ygandik. Bir kun bu haqda ikkalamiz ham xabar topdik. Shu dugonalar orasiga sovuqchilik tushdi, bolam. U seni tanlagan edi, shunaqami? Yo'q. U Rossiyaga ketdi. Hozir qanday ahvolda bilmayman. Taqdir ekan. O'tmishdagi muhabbat ikkimizga ham nasib qilmadi. Biz esa bir-birimizdan ancha uzoqlashib ketdik. Nima bo'lganda ham shu umrni yashab o'tdik-ku. Ha. Kel yana oldingidek yaqin dugona bo'laylik. Mana shu rishtani qudachilik rishtasi bilan mustahkamlaylik. Men seni qizing Sevarani kelin qilmoqchiman. Lekin Dugonajon, iltimos, menga yo'qdimi? Agar farzandlarimiz bir-birini yoqtirishsa, biz nima ham qila olardik? Rahmat. O'g'lim shifoxonada davolanyapti. To'y haqida eshitsa, xursand bo'ladi. Ha, bilasizmi? O'g'lingizni davolanishiga ham, Sevarani o'qishiga ham, mana, o'zim yordam beraman. Rahmat bolam, rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Lola, sizga aytadigan muhim gapimiz bor. Nima gap, tinchlikmi? Gap shundaki, biz Sevara bilan turmush qurmoqchimiz. Nima? Bizni kechir, Dugonajon. Axir biz unashtirilgandik-ku. To'y ham belgilangandi. Lola, men Sevarani yaxshi ko'raman. Siz buni bilasiz. Men sizni kelajagim sifatida tasavvur qila olmayman. Lola, seni qalbingga azor berish niyatimiz yo'q. Shunday bo'lishini bilardim. Baxtingni bersin, Dugonajon. Bu muhabbat meniki emasligini ko'nglim sezgandi. Aytishadi-yu, odam yo'lda emas, dilda bo'lsin deb. Sen Mirfayz akani qalbidan, yuragidan joy olgansan. Muhimi shu. Baxtli bo'linglar. Lola uchun qayg'udaman. Noto'g'ri ish qildikmikan? Sevara, men baribir sendan boshqasiga ko'ngil bera olmayman. Bilasan, yuragimda faqat sen isming yozilgan. Faqat sen.